Xo'sh, uxlab qoldimmi? O'sha energetik ichganimdan keyin hech nimani eslay olmayapman. Xayrli tong, Tayo! Nima bo'ldi? Aka? Voy, akamiz normal holatga qaytibdi. Kyochiro aka, ishqilib ahvolingiz joyidami? Hammasi joyida. Bir kunlik xotiralarimni sog'inganimdan tashqari. Va negadir men judayam asabiylashyapman. Kim bo'libsanki o'zingni qudratli tutasan? Erta tongdanoq xonani axlat qilib tashlama. Ta'mirlash uchun pul to'laysan. Tayo, ahvoling joyidami? Yaxshimisan? Nimasi kulguli?